Sekinroq bos dedim senga. Nima bo'ldi yana? O'zlaringiz nima qilmadim? Mani akam bor, mani bor tog'im, mani sahroyimni gullatgan bog'im, mani chin do'stim, mani o'rtog'im, mani yonimda u qiynalgan chog'im. Mani akam bor, mani bor tog'im, mani sahroyimni gullatgan bog'im, mani chin do'stim, mani o'rtog'im, mani yonimda u qiynalgan chog'im. Aka sizga aytmagan so'zlarim bo'lmadi, balki ko'zlaringizdan ketgan uyqularni o'rnini bosmaydi bilaman, lekin aytaman rahmatim boshimni egib. Sizga rahmat mani cho'nganingiz uchun, chakkanimda mani o'rganingiz uchun, olib chiqib muammolarimdan quchib, chiroyli tarbiya berganingiz uchun. Xohlayman yonimda doim bo'lishingizni, omadli kunlarimni ko'rishingizni, xursand bo'lib bir kun hammaga qarab, mani ukam deb faxrlanishingizni. Sog'indim siz bilan o'tgan kunlarni, urushib, talashib o'tgan yillarni. Aka bering yana kichikina kep qolgan sizni hidlaringiz bor o'sha kiyimlarni.